بسم الله الرحمن الرحيم. Mana hozir imom domlamiz duo qildi. Alloh taolo Qur'onda nozil qilgan oyatlardan biri Astag'fir billah, Robbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana va hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Ma'nosi: Parvardigoro, bizlarni hidoyat qilganingdan keyin qalblarimizni burib qo'ymagin. Nimadan? Haq yo'ldan. Biz juda ko'p tarix kitoblarini o'qiganmiz. Kofirlarning iymonga kelganligi, yahudiylarning, nasroniylarning iymonga kelganligi va iymonga kelib turib murtad bo'lib ketganlar haqida ham xabardor bo'lib qo'ysak, maqsadga muvofiq bo'ladiki, Odam alayhissalomning nasihatini birinchisi nima edi? Farzandlaringizga aytinglar, dunyodan chiqib ketishligi mumkinligini, dunyodan chiqib ketishligini esdan chiqarmasin. Agar men ham jannatdan chiqib ketishim mumkinligini esdan chiqarmaganimda, ehtimol nadomat etmasmidim. Iymonni Alloh taolo berdi, uni tortib qo'yishligi mumkinligi haqida ham ozgina ma'lumotga ega bo'lsak, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda oldida vahiy yozishlik darajasida payg'ambarimizga yaqin bo'lgan bir kishi bor edi. Ya'ni u shunday bir manzilat ediki, Rasulullohning tizzalariga tizzasi tegib o'tirar edi. Yozishni o'qishni bilganligidan Rasululloh oyatni tilovat qilib bersa, qog'ozga tushirar edi. Ya'ni biz yetti xulob tushimizga kirmaydigan sharaf. Alloh taolo bir bandasiga shunda sharafni berdi. Vahiyni yozdi o'tirib. Lekin mushriklar, kofirlar ozgina dunyo matosi evaziga uni dindan qaytib ketishligiga sabab bo'lishdi. Ozgina dunyo matosini berishdi, dinini ana shu dunyoga yoki ana shu ozgina dunyo matosiga almashtirib oldi. Va ana shu fisq hujum bilan to'lib toshgan masjid majlislarining birida mast bo'lib aroq ichib o'tirib aytadiki, men Muhammadni Qur'oniga o'zim tomonidan bir qancha bir noto'g'ri so'zlarni yozib tashaganman, u o'zi o'qishni bilmaganligidan meni so'zlarim ham Qur'onda yuribdi deb mana shunday bir kufr so'zini aytadi. Shunda payg'ambar alayhisalomga bu xabar yetganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahih Buxoriyda bor duo qiladi. Parvardigoro, qudratingni ajoyibotini mana shu bandaning ustiga ko'rsatib qo'ygan. Ya'ni o'zingga qo'ydim bu bandangni dedi. Nima bo'ldi? Yolg'on gapirdi kazzob dedi. Chunki birorta bir xatoni yoki birorta bir so'zni kirgizgani yo'q dedi. Biz bunga iymon keltiramiz, chunki Alloh taolo Qur'onda marhamat qilgan, inna nahnu nazzalna zikra va inna lahu lahafizun. Albatta biz bu Qur'ondan o'zimiz nozil qildik va albatta o'zimiz uni saqlab berguvchimiz dedi. Ana shu dindan qaytgan murtad o'ldi. O'zlarini urf-odatiga ko'ra ko'mishdi. Ertasi kuni qarashganda Alloh taolaning qudrati buyuk. Uni jussasi yerda betta yotardi. Buni Muhammad ashablari bilan qilib turar shekilli yana ko'mib qo'yishdi. Ertasi kuni yana yer betiga chiqib qoldi. Uchinchi marta ko'mishganda ham yer qabul qilmasdan tashqariga chiqarib qo'ygandan keyin ana shu ozgina dunyo matosiga do'zax tunga sotib bergan ana shu kofir do'stlari tashab qo'yishdi. Yer qabul qilmadi. Itlar kelib bag'ib ketardi yuziga. Sasib urib qutqumizga yem bo'lib o'lib ketdi. Bu narsani eshitganimizdan keyin jinni muhofaza qilaylik. Robbana la tuzigh qulubana. Parvardigoro, bizlarni qalbimizni burib qo'ymagin. Ba'da id hadaytana. Hidoyat qilganingdan keyin. Demak, hidoyatni beribdimi Alloh taolo? Uni olib qo'yishlik ehtimoli ham yo'q emas ekan. Toki insonlar ana shu berilgan ne'matni shukr ado qilinmasa ekan, Alloh taolo bu ne'mat olib qo'yishlik xavfi bo'ladi. Esdan chiqarmaylik shu narsani. Shu duoda doim o'qilaylikki, Robbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaytana va hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. O'tgan suhbatimizda Ibrohim alayhissalomda mana hayotini gaplashgan bo'ldik. Bugun ana shu qissani davom ettirgan bo'lamiz. O'tgan safarda yetib kelgan javob shu bo'lgandiki, Ibrohim alayhissalomda ayoli Sorani ana shu Misrda fojir bo'lgan, fosiq bo'lgan podshohni oldiga fahsh uchun olib borgan paytlarida Alloh taologa hojatlarini nima qildi? Duo qildi. Va mana shu bir ibratlanadigan javob shu ediki, ana shu zaifa, ojiza bo'lgan ayolda Alloh taolo duosini nima qildi? Ijobat qildi.
Allohga tavakkul qilgan edi. Ibrohim alayhissalomning hayotidan eng katta oladigan xulosamiz bu tavakkul. Har qanday mushkulini, har qanday ishini Alloh taologa topshirganligini ko'rdik. Va ana shu sorona payg'ambar emas edi. Lekin mu'min bo'lganligi uchun, o'zini g'amini, tashvishini Allohga topshirganligi uchun Alloh taolo duosini shartda ijobat qilganligini ko'rdik. Bir necha marta ijobat qildi. 3 marta qo'lini shol qildi, 3 marta qo'lini qaytardi. 6 marta duosini ijobat qilmoqdimi? Ibrohim alayhissalom mana shu holatda hech narsa qilishlik qo'lidan kelmaganligidan namoz o'qib duo qilishidan boshqa narsa yaramadi. Shuning uchun Alloh taolo aytadi: "Fastaino bis-sabri was-sala." Insonning boshiga bir mushkul tushadigan bo'lsa, sabr qilinglar va namoz bilan Allohdan yordam so'ranglar deydi. Demak, dorisi ikkita ekan. Sabr qilinadi, namoz o'qiladi Alloh taolodan. Parvardigora qalblarimizni nifoqdan, amallarimizni riyodan, tillarimizni yolg'ondan, ko'zlarimizni xiyonatdan asragin. Zero sen Parvardigorimiz qalb ichidagi bo'lgan narsalarni biluvchi bo'lgan zotsan. Ibrohim alayhissalom hijratni ketidan hijrat qildi. Iroq, Bobil, Xoron, Misr, yana nima bo'ldi? Falastinga qaytdi. Ibrohim alayhissalom Falastinga kelganida u kishiga Lut alayhissalom kelib qo'shildi. Va bir qancha vaqtdan keyin Ibrohim alayhissalom Lutni alayhissalomni Fisq hujur bobida cho'qqiga chiqqan Sadom qavmiga payg'ambar qilib yubordi. Bu qissani o'zini o'rnida keyin gaplashamiz. Bu alohida mavzu hisoblanadi. Lut alayhissalom Samud qavmiga qarab ketgandan keyin Falastinda Ibrohim alayhissalom, Sora va Soraning cho'risi Hojar qolishdi. Ibrohim alayhissalom Falastinda yashadi. Allohga da'vat qildi, tijorat bilan shug'ullandi va juda ko'p moli dunyosi ziyoda bo'ldi. Ibrohim alayhissalom 85-86 yoshlarga kirganda ham hali farzandi bo'lmaydi. 85 ga kirguncha birorta farzandi bo'lgan emas. Ibrohim alayhissalomning farzandga muhtoj bo'lganligini ko'rgan Hojar ona o'zini cho'risi Hojarni Ibrohim alayhissalomga hadiya qildi va Ibrohim alayhissalom Hojarga uylandi. Ibrohim alayhissalomga Sora ona Hojarni o'zi hadiya qilganiga qaramasdan ayollarga bor xususiyat, ayollarda bor bo'lgan xususiyat rashk qildi. Hattoki men bilan Hojarni bir yerda qo'ymang deb talab qildi. Bu o'rinda Sora Hojarni yomon ko'rdi, unga yomonlik qilmoqchi bo'ldi, joniga qasd qildi degan bir har xil bir rivoyati sahih bo'lmagan ma'lumotlar bor. Rashk o'rni bor, lekin mana shu aytilayotgan ishlar yo'q. Imom Buxoriyda man Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislarda aytadi. Sora Hojarni bosgan izlarini ko'rmasligi uchun Hojar etagi uzun nitoq ko'ylak kiyishini talab qilardi. Ya'ni rashk qilishligi shu darajada dediki, Ibrohim alayhissalomning oldiga bosib kelgan qadamini izini ham ko'rishni nima qilmasdi? Xohlamasdi. Mana shu narsaga erkaklar e'tibor berishi kerak bo'ladi. Agar mana shunday bir holatdagilar bo'lsa ichimizda. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomni Ismoildan aslantirdi. Hojar ona Ismoil alayhissalomni tug'di. Va Alloh taolo tomonidan Ibrohim alayhissalom 85 ga kirganda ko'rgan bitta farzandi Ismoilni onasi bilan Makka degan, Bakka degan vodiyga tashlab kelishlikni vahiy nozil bo'ldi. Va Ibrohim allazi vaffa dedik mana Qur'onda oyatini o'qib. U shunday Ibrohimdiki vafo qilgan edi. Alloh taolo qanday buyruq bergan bo'lsa, vafo qildi Ibrohim alayhissalom. O'zini o'tga uloqtirayotganda vafo qildi. Oilani olib tashlab kelasan Makkaga deganda vafo qildi. Ibrohim alayhissalom safar qilganda ana shu hamma anbiyolar minadigan Buroq degan otni minib safar qilar edi. Shuning uchun mashaqqat, vaqt degan muammo payg'ambar uchun bo'lgan emas safar qilganlarida. Lekin biror kishi bilan safar qilsa, har birta payg'ambar oddiy odamdek safar qilar edi. Hojar va Ismoil bilan birga safar qilganligi uchun Makkaga qarab oddiy odamdaqa yo'lga chiqishdi. Keyinchalik Ibrohim alayhissalom mana Ismoil alayhissalomni ziyoratiga chiqqanda ana shu Buroq otini minib keladigan bo'ldi. Ibrohim alayhissalom Hojar onani va Ismoilni tog'lar orasidagi na odam, na hayvon, na suv hech narsa bo'lmagan Bakka vodiysiga tashlab kelishiga qasd qildi va yetib kelishdi. O'tkizdi va orqasini qarab jo'nab qoldi. Hojar ona tushunmadi. Ey Ibrohim, na odam, na hayvon, na suv, hech narsa bo'lmagan joyga biz tashlab ketasizmi? Ibrohim alayhissalom javob bermadi. Hojar ona uni yumshatish uchun ko'nglini
Axir bu yerda o'lib qolamiz qolsak. Nimaga suyanish bo'lyapti bu yerda? Eriga suyanish bo'lyaptimi? Ya'ni siz bilan biz bilan qolsangiz bitirib qolamiz yoki ovqatimiz ko'proq bo'lganda nima bo'lardi? Tirik qoladi. Agar siz tashab ketsangiz, ovqatimiz tugab qolsa, siz ham ovqatdan bo'lmasa o'lib qolamiz deb ovqat bilan Ibrohim alayhisolamga suyanish bo'lmayaptimi? Qaraylik-da biz nimalarga ishonib yashayapmiz hayotda? Nimalarga suyanib yashayapmiz? Ibrohim alayhisolam hech ikkilanmasdan ketaverdi. Shunda Hojar ona erini payg'ambarligini bilardi. Shunda bir chiroyli gapni aytdiki, bu gap, bu so'z ayollarga emas, avvalambor erkaklarga dars bo'ladigan so'z bo'ldi. Allohu amaraka bi hada. Yo dedi, Alloh buyurdi shu ishni dedi. Ibrohim alayhisolam hada javob berdi. Hojar nima dedi? Idan lan yuzayana. Unda Alloh zoya qilmaydigan bizga. Shart orqaga qarab qoldi. Ibrohim alayhisolam ketaverdi, Hojar ona qolaverdi. Kimga quvvati yetadi bu gapni aytishlikka? Bir kishi Alloh taoloning buyrug'ini qilar ekan, kambag'al bo'lib qolishlikdan, musibat yetishligidan, kasal bo'lib qolishidan qo'rqmasin. Modamki Alloh taoloning buyrug'ini bajarishda qoyil bo'lib turar ekanmi, yordamchisi kim? Alloh bo'ladi. Bu ayol kishi erkaklarga dars bo'ladigan so'zni aytdi. Alloh unda bizni zoya qilmas ekan. Siz tavakkal qilib Allohni rozi qiladigan bir ishga qo'l uraveringda. Alloh taolo nima degan? فَإِنَّ مَنْ جَحَدَ فِيْنَا لَنَحْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا Qaysi bir banda bizi razı qilishlik yo'liga qadam bosarken albatta biz bizi razı qiladigan yo'llarga uni nima qilib qo'yamiz? Hidoyat qilib qo'yamiz, boshlab qo'yamiz deydi. Demak yo'l bitta emas ekan, yo'llar deyapti Alloh taolo. Allohni razı qilaman deb birinchi qadamni bosing. Alloh taolo o'zi yo'llab qo'yadi, o'zi o'rgatadi. Fattaqulloha va yuallimukum Alloh demadimi Parvardigorimiz? Sizlar taqvo qilinglar, o'zini o'rgataman ham yo'q demadimi? Musulmon odamda eng qattiq ishongan narsa bu Parvardigori bo'lishi kerak. Puli, dunyosi, tanish biri, obro'si emas. Hali ko'ramiz, Ismoil alayhisalom nima deydi? Hatto o'zidagi bor sifatga ishonmaydi. Parvardigorim bersa bo'ladi bu narsa deydi. Ibrohim alayhisalom tavakkulchilar ustozi bo'lgan. Shuning uchun haqiqiy musulmon ayollar erlarini jo'natayotib uylaridan sahobiylar, tobiinlar ayollari, falonchining bolasi tirishlikka chiqib ketayotganda ko'chaga. Biz bu dunyoda issiq sovug'iga, ochlik to'g'iga chidaymiz. Lekin jahannamda o'tiga bir lahza ham chidolmaymiz. Bizga halol pul olib keling. Agar harom aralashtiradigan bo'lsangiz, olib kelmay qo'ring, chidaymiz deyishgan. U saloh solihlarda ayollarning so'zini qaraylik-ku, bizikilarda qaraylik. Spiska beriladi. Ushbu paytda sahobalarda hayo ayollarini eslaymiz gapini. Ular qanaqa ayollar bo'lganligini deb xalos qilgan paytimizda o'zimizni kimligimiz ham o'ylab qo'yaylik. Ular sahobalarning ayollari edi ular. Bular bizlarning ayollarimiz. O'zimizga mos. Hojar onani holiga e'tibor beraylik. Idan lan yuzayyan Alloh. Alloh demak uni biz nima qilmas ekan? Tashab qo'ymas ekan. Xuddi mo'ohonani nariyaqda turibdi-yu, ko'rsatib qo'yildi. Ibrohim ketgandan keyin sen olasan deganda ko'rib qo'li bilan ushlab ko'rgandek ishandi. Nimaga ishandi? Robbisini nasiya va'dasiga. Sahobiylar cho'ntagidagi naqd puliga ishongandan ko'ra Parvardigorining nasiya va'dasiga ko'proq ishonishgan ekan. Hozir ana Ismoil alayhisalomda mana emizikli bolasini oldiga qaytdi. Bir muddat turishdi, suv tugadi, yemoq tugadi. Ismoil alayhisalom mana shu emizikli bola yig'lashni boshladi. Ayol kishi yig'lagan bolasini holi hech qachon toqat qila olmaydi. Bakka, hech qanday vodi yo'q. Mana endi tavakkal qildi, nima qildi? Qoldi. Bitta odam o'tib qolar. U karvon yo'l edi u. Ana shu yamanlik savdogarlarda Shomga ketishdagi yo'l edi, Bakka vodiysi edi. O'tib qolar. Bir gap bo'lar, yo bir gap bo'lar demagan. Alloh aytgani bo'ladi deyishgan. Alloh taoloning va'dasi ishongan va man yatavakkal alallohi fa huwa hasbuhu. Kim Allohga suyansa, Allohga o'zini g'amini topshirsa, bu bandaning ishi Allohning zimmasida degan oyatga, bu ikkita ko'zini ko'rib turganiga qanday ishongan bo'lsa, shunday ishongan ular. Biz bilan ularning farqi shunda. O'shuning uchun ularning duosi shartsiz ijobat bo'lavergan. Endi Hojar ona payg'ambar bo'lmasdan turib Allohga shunaqa tavakkal qildimi, mukofoti ko'ning qana bo'ldi.
Bolasi yig'ladi. Suv qidirdi, yemoqni qidirdi, yaqinroq bo'lgan, bolasi turgan joyga yaqinroq bo'lgan tevarakka chiqdi. Apa nima deyapti? Safo edi. Yugurib chiqdi, u yoq-buyoqni qaradi. Hech narsa yo'q. Bolasini oldiga qaytib bordi. Nandaroqdagi uzoq bo'lgan masofaga bordi. Nima deyapti? Marva edi. 7 marta borib keldi. Endi e'tibor beraylik. Allohga tavakkal qilib qo'ydim. Beradi endi o'tirmayapti. Nima qilyapti? Ha, ana, yashaylar. Alloh bersa bola orada turib, cho'ntakka qo'l solib yotib olmaydi akalar. Musulmondan nima qilish kerak? To'rini yayib qo'yish kerak dengizga baliqchi. Keyin nima deyish kerak? Shunaqa chiqmadimi demak, yozmadi. Chiqibdimi? Siz sabab bo'lasiz xolos. Lekin harakat qilmasdan berib qo'yishga qodir parvardigoringiz. Lekin Alloh taolo sabab bo'lishimizni xolayapti. Hidoyat Allohdan deb yotib olmaydi. To'g'ri mulohaza qildi ba'zi birodarlarimiz. Banda birinchi qadam tashlash kerak Alloh tomoniga qarab turib. Bir qadam tashlasa, Alloh taolo ikki qadam tashlayman dedi. Banda men tomonga qarab yursa, men yuguraman dedi. So'ng uni yaxshi ko'rib qolaman bandani dedi. Ko'radigan ko'zi ham o'zim bo'laman, gapiradigan tili, ushlaydigan qo'li ham o'zim bo'laman dedi. Hozir ana sabab qilib qo'ydi. 7 marta borib keluvdi-da, quloqiga bir ovoz eshitildi. Marvaga yetganda. Jim dedi. Jim. Hech kim yo'q yonida. Kimga aytyapti bu gapni? O'ziga aytyapti. Jim, jim. Suv ovozi eshitildi. Borib qaravdi. Ana shu emizil yig'lab yotgan Ismoilni oyog'ini toydan suv otib chiqishni boshladi. Alloh taolo vahiy qildi. Jabroil alayhissalom qonatini uchini tegizdi Ibrohim Ismoilni oyog'ini tagiga. Shu yerdan buloq otilib chiqdi. Mukofot kutib turdimi Alloh taolo? Bir kun o'tgandi, yarim kun o'tgandi, lekin Alloh ijobat qildimi? Nimaga bularni qilgan duosi ijobat bo'libdi? Nimaga bular so'rgansan, sirasi Alloh beryapti-yu, bizga cho'zilib ketyapti. Alloh shu kamchiligimizni o'zing deb Alloh ikbor deymizmi, siqilib yuramiz. Chiqib ketmaydi shu duo bilan. Duo nima? Parvardigordan so'rash. Duo nima? Noni chiqarib tashlash. Alloh bizni zoya qilmaydi dedi, o'ylamayapti ham shu narsani hojalana. Shuning uchun mukofoti nima oldi? Darvo keldimi? Sirazi keldimi? Suvni ko'pi chiqib kelayotganini ko'rib, shu ko'payishni boshladi. Chekasini shunday sumladida zam, zam, ya'ni sekin, sekin deb turib to'xtatib qo'ydi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadislarda keladi, Ismoilning onasini Alloh rahmat qilsin. Agar suvni to'xtatib qo'ymaganida daryo bo'lib oqardi deydi. Ya'ni suvga bo'lgan xirsidan yayilib turib, yana olamay qolmay degan maqsadda nima qildi? Suvni bo'yni sindirib qo'ymadimi hojaronaga? O'sha zam to'xtadi, to'xtab qoldi o'sha holatda. Zamzam, mana hajga borganlar ko'pchilik bor bu yerda, ichdinglar a. Bu yerda zamzam ichmagan odamda o'zi yo'q. Materialni his qilib ko'rdinglarmi? Ana akalar, Allohga tavakkul qilgan bandasini, Allohga tavakkul qilgan el na talqonni na qalqonning g'amini yer deydi. U mehnatini qiladi, ketmon chopadi, mashinasini minadi, do'konni ochib qo'yadi, lekin natija nima qilmaydi? Ana mo'minning xotirjam hayotini siri. Bu ilohiy mo'jizadan ikkalasi ichishdi, omon qolishdi. Hali atrofda hech kim yo'q edi. Mana zamzam suvi Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislarida keladi. Ovqat yeyman degan odam uchun ovqat o'rnida qonni to'yg'izadi. Ma'nosi chanqagan odamga issa chanqog'ini qoldiradi. Kasal odam issa nima bo'ladi? Hajga borganlar yaxshi bilasizlar, suv ichib qonni yo'qotganini bilmaysiz. Shunday emasmi? Vodoprovod suvdan 2 stakan ichib qo'ygan odam, qonni og'riydigan odam borib ichgan, yotib olib. Lekin nima bo'lmagan? Bu mo'jiza emasmi bu? Bitta ayol kishiga payg'ambar emas u ayol. Oddiy bir zaifa ayol, lekin Allohga tavakkul qilgan uchun Alloh nima qildi? Zoya qilmadimi? Nima deganida? Alloh bizni zoya qilmaydi deganmidi? Zoya qildimi? Endi ana shu Bakka degan vodiyda suv paydo bo'lgandan keyin qushlar kelishni boshladi u yerga. Ana shu vaqtda mana arablarda asl vatani Yaman hisoblanadi. Asli arablarda vatani Yaman hisoblanadi. Juda katta arab qabilalari Yamanda yashar edi. Yamandagi suv to'g'oni yorilib ketadi. Damba deymizmi biz? Suv yo'q bo'lib qolganligidan ana shu joyda yashayotgan arablar suv qidirib arab jazirasi bo'lib tarqagan bo'ladi. Ularda xotirada Jurhum qabilasi ham arab jazirasida suv qidirib yurgan bo'ladi.
Jurhum savdogar xalq bo'lganligi uchun Yamandan Shomga tijorat karvoni bilan borib kelganligi uchun Bakka vodiysidan o'tadigan yo'lni bilishardi. Ana shu Bakkaga yaqinlashganda vodiyning suvida qushlar uchib ketganligini ko'rishdi. Buni bir sababi bor dedi-da, xabar olib kelishga odam yo'natishdi. Suv borligini xabari keldi. Kelsa emizikli bola bilan ayol kishi o'tiribdi. Jurhum qabilasi juda katta qabila bo'lgan. Kelib turib so'rashadi. Suv sizikimi deyishadi. Bu yerda suv bo'lmas edi o'zi. Meniki dedi. İçişlikka ruxsat berasizmi dedi. Hozir uni sirini ham aytamiz nimaga bular ruxsat so'raganligini. U zamonlarni bilamiz, odamlar qattiq qo'l bo'lgan, berahim bo'lgan, shafqatsiz bo'lgan va hokazo. Nimaga ularni Alloh so'raydigan qilib qo'yganligini hozir gaplashamiz. Haq, agar haqqini to'lasanglar ichoringlar dedi. Quruq joydan bitta shahar yoki qishloq paydo bo'lsa, shu qishloq yoki shaharni malikasiga aylantirib qo'ymadimi muhojirlarni? Loyiqmidi? Loyiqdi. Chunki g'am qilmaganida, nima bo'lar ekan demaganida bizga o'xshab. Allohda aytgani bo'ladi. Allohni buyurib, Alloh rozi bo'ladim shu ishni qilsam, tamom. Bir kunda o'zida bitta shaharni malikasiga aylanib qoldi. Suvni bermasa Jurhum qabilasi mana olijanob mard mag'rur qavmidir. Unga tunab ketishlikni, qaroqchilik qilishlikni o'tursa qilishlikni bular yomon ko'rishadi. Mana Ismoil alayhisalom katta bo'lib mana shu Jurhum qabilasiga aralashib yashadi. Ular bilan mana yoshligini o'tkizdi, uylandi, ulardan nutqni o'rgandi. Hattoki arab tilida fasohat bilan so'zlashlikda Ismoil alayhisalom eng chiroyli notiq bo'ldi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda tildagi fasohiyati ham mana shu bobolari bo'lgan Ismoil alayhisalomdan hisoblanadi. Ismoil mana shu yerga bir tarix yana bir aralik ketib qo'yamiz. Ismoil alayhisalom Jurhum qabilasiga aralashguncha bo'lgan davrdagi arablar arab ariba deyiladi. Ya'ni aralashmagan boshqa xalqlarga sob arablar deyiladi. Endi Ismoil alayhisalomdan keyingi arablar arab mustariba, ya'ni boshqa xalqlar bilan nima bo'lgan? Aralashgan deyiladi. Mana butun boshli qabila 500 tadir, 2000 tadir, 10000 tadir kelib bitta zaifa ayoldan suvni nima qilyapti? Akib turib jil, biz mana shu yerda yashaymiz desa, qo'lidan kelamidi? Kelar edi. Himoya qila olamadi hojarani o'zi. Yo'q. Endi nimaga ular qalbi mehribon bo'lib qoldi bunga? Hojar ona xobdi Parvardigoriga tavakkal qilib suvli bo'ldi. Endi himoyasi Himoyasini kim ta'minladi? Ibrohim alayhissalom. Ibrohim alayhissalom 85 ga kelganda topgan bitta bolasini qo'yib ketyapti, yig'layapti Robbisiga. Alloh sinayapti Ibrohim alayhissalomni. Qani, bolani berdim. Nima qilasan? Menmi qalbingda birinchi o'rinda yoki bolangmi? Olib borib tashlab ketishing, tashlab ketyapti. Endi tashlab ketib turib, Allohni buyrug'ini bajarib turib, xizmatini haqqini so'rayapti. Nima deyapti? Astagfirullah, Robbana inni askamtu min zurriyati biwadin ghayri zar'in inda baytikal muharram. Parvardigoro, men zurriyatimdan bittasini, zurriyatimdan seni muqaddas bo'lgan uyingni oldiga qo'yib ketyapman dedi. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim. Qarang, nima deb so'rayapti? Parvardigor, bolani qo'yib ketyapman oilamni. Endi odamlarni qalbini yumshoq qilgin deyapti. Demak sir nimada ekan? Bu duoda ikkita narsa bor. Hali hech kim yo'q u yerda. Bu duo bilan odamlar kelsin deyapti. E'tibor beringlar, primar bo'lmayapti bu narsa. Bitta duo bilan ikkita narsani so'rayapti. Odamlarni qalbini yumshoq qil degani, odamlar avval kelsin deganimi? Biz shunaqa duo qila olamizmi? Yo'q, biz aytayotgan safar rangini ham bilamiz bizga kerak narsani. Yilini ham bilamiz, qadamligini ham, hamma suvini yoki uchastkasini ham bilamiz sotugini. Biz aniq bilamiz bizga nima kerakligini. Bular bilmagan ekan o'ziga nima kerakligini. Robbisi bilishini bilgan ekan ular. Urug'imdan bittasini tashlab ketyapman shu yerga, odamlarni qalbini mehribon qilgin. Bu shaharni tinchlik, omonlik shahri qilgin va shahar ahlini xilma-xil mevalar bilan nima qilgin? Rizqlantirgin dedi. O'shuning uchun Jurhum qabilasi kelib turib, nima deyapti ayol kishidan? Suvdan ichsa ma'lumi demayaptimi?
Nima bo'larkin endi? Bo'ri mo'ri bordir, ilon chayon bordir, qaroqchilar bordir, nima bo'larkin demayapti. Parvardigor, men senga aytgan ishni qildim. Seni buyrug'ingga itoat etdim. Qiyin bo'lsa ham qildim. Endi o'zing saqla endi ularni. Bolangizni maktabga jo'natyapti, katta yo'ldan o'tishi bor. Uzoq tijoratga akasi ukasi ketyapti. Riskavat qilyapsiz, ma'lum bir molingizni yo'lga chiqarib. Chiqarib yubordingiz, sabab qildingiz qo'ldan kelgancha. Endi g'am qilmang yo'g'ona. Parvardigor, men qo'limdan kelganicha ishonchli odamga berdim pulni. Kerak tavada aytdim vaqtida. Mol aqlim yetganicha ishni qildim, endi natijasi kimning qo'lida? Tavakkal degandan keyin birodarlar g'am qilib bo'lmaydi. Nima bo'ldi kim bolam? Shu mashina yo'ldan o'tib oldimi kesarman degan gap ketmaydi, u tavakkal bo'lmaydi. Tavakkal degani chiqarib tashlashmadim degani. Rasulullohga salovat aytaylik. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. Qaytaringlar. Demak tushundik. Nimaga? Qavm kelib, nima qildi? Ruxsat so'radi. Mana endi savol tug'ilyapti. Seni muqaddas uyingni oldida zurriyotimdan bittasini qo'yib ketyapman. Kaba bormi o'sha paytda? Ikki xil rivoyat bor bu o'rinda. Birinchisida Ibrohim alayhisalomga bildirilganida Kabani o'rni, ikkinchi rivoyatda Ka'batulloh Shis ibn Adam qurgan uyni asoslari, fundamentlari bor edi degan rivoyat bor. Ikkalasi ham sahih. Ana shu qavoid, ana shu asos fundamenti ustiga Ibrohim bilan Ismoil alayhisalom qilishgan uy qurgan. Alloh taolo mana Oli Imron surasida aytadi: "Inna awwala baytin wud'a lin-nasi allazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin." Insonlar ibodat qilishliklari uchun qurilgan uyning eng birinchisi muborak Bakka vodiysida. Makka emas, Bakka vodiysida. Olimlar uchun hidoyat bo'lgan joyda qurildi deyildi. Demak, Ibrohim alayhisalomgacha Shis ibn Adam qurgan bu Ka'batullohni. To'fon bo'lganda Nuh alayhisalom davrida rivoyatlar bor, farishtalar osmonga ko'tarilib chiqib ketdi. Baytul Ma'mur. Hadislar bor. Baytul Ma'murda har kuni 70 mingta farishta ziyorat qiladi, Ka'batullohda qoq ustida turadi. Hali bir marta kirgan farishta, ikki marta kirish imkonini topolmagan deyiladi. Qancha vaqt o'tdi? Alloh biladi. Va qancha farishta keldi? Alloh biladi. أستعذ بالله ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تحوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون Parvardigora men zurriyotimdan seni hech qanday ekin-tikin bo'lmagan joyga pokiza bo'lgan muqaddas bo'lgan uyingni oldiga qo'yib ketyapman nima uchun namoz o'qishliklari uchun shart ko'ring Yeb ichi yotsa maza qilsin uchun emas. Namoz o'qishi uchun. Parvardigora odamlarni qalbini ularga yumshoq qilgan va xilma-xil mevalarni islantirgan shoyat shukr keltiruvchi bo'lsa. Hajga borgan birodarlarimiz, qaysi faslda bormang? Ana shu meva-sevani hammasini ko'rdinglarmi? Makkada biror bir dehqonchilik ekin-tikin bo'ladimi? Qayoqdan kelyapti? Biz hozir bu 20-21 asrda yashab, mashina samolyot olib boryapti deymiz. Ha bu mashina samolyot bo'lmaganda ham bu masala bu yerda nima bo'lgan? Bor bo'lgan. Nimani sharofati? Ibrohim alayhisalomning tavakkulini va duosini sharofati. Kunlar o'tdi. Ismoil alayhisalom juhon orasida ulg'aydi. Ibrohim alayhisalom 1-2 yoki bir necha marta yiliga ziyorat qilib ketar edi. Ana shu ziyoratlarning birida bir buyuk ish sodir bo'ldi. Makkani tashqasiga kelib dam olayotgan paytida Ibrohim alayhisalom tush ko'rdi. Tushida o'g'lini so'yayotganligini ko'rdi. Bu shunda imtihon ediki, inson bolasini hech qaysisiga bunaqa sinov kelmagan. Har bitta odam tishi og'risa dunyodagi eng katta og'riq tish deydi. Bir odamda farzandi o'tsa eng katta musibat shu deydi. Bir odam moli dunyosidan ayrilsa, har bitta odam o'zini dardini, musibatini buyuk musibat deb biladi. Shunday emasmi? Lekin Ibrohim alayhisalomning boshiga kelgan bu ishni Alloh taolo aytayapti, "Inna hada lahuval balaul mubin." Mana shu ish deydi. Ochiq balo edi deb kim aytayapti?
İbrahim Aleyhisselam diyen bu imtihan kayıtlı bir adam balası ya. Ondan burunan, ondan keyinem keyeni yok. Çünkü Allah diyordu, ma İbrahim alladi vaffa, o vaffa akıgen İbrahim'i de diyordu. O cevap verirdi ya bir yedi. İbrahim Aleyhisselam şüge şeytan kirmesi gibi yakşı bir aradı. Peygamberler de şüge Allah tamamından büyürü gökenli gibi yakşı bir aradı. Ve bana şu büyürü de bacarışlıkça ikkilenmezden, taraddüklenmezden kirdi. Hazır bir yarım saat bu kaldı vaktimiz. Sal bir kımıla varsaylar ama közü hava ağırlaşırken buradalar nasiyeye sorup kalıştı. Sal bir kımıla var öyleydi. Sallu ala Resulillah. Allahümme salli ala Seyyidina Muhammed ve ala Seyyidina Muhammed. Şu derizlerde hem açı varsaylar yakışı olalım. Bugün ana şu hutbe namazdan bir 5-10 dakika sal o'tkizib bura gapiramiz, shu yo'zlarda tayyorlab o'tirasiz. Yes. Toki ana shu vaqt tiqilib qolib turib, haligi tahoratga bir chiqish kerak bo'lsa, bemalol birodarlar. Men ham soatga qarab bo'g'ilmayman. فَلَمَّا بَلَغَ مَعَهُ السَّعْيَ قَالَ يَا بُنَيَّ إِنِّي أَرَى فِي الْمَنَامِ أَنِّي أَذْبَحُكَ فَانْظُرْ مَاذَا تَرَى. Farzandı say'ga yetkende deydi. Say bu ana şu otani yana geçirip koyan haydi. Yani bolg'ana berdisiz bolg'ana bergan, kulishlar berdisiz kulishlar bergan, ya'ni bu korizga yarab qolgan paytdi. Haligi 10 yoshargacha 9 yoshargacha sablagansiz, yedirgansiz, yana nima qilyapti bitta? Qaytayotgan payti 19 yoki 11 yoshi. Yana u nechtada o'g'li Ibrohim alayhisalomni aytib qo'ylar. Yiliga nechtada o'g'il ko'rayotgandi? 85 ga kirganda bir dona bola ko'rdimi? Bu qanaqa bola bo'lishi kerak edi? Alloh taolo so'y degan buyruqdi. Ishora qildi Alloh taolo. Vahiy qilib ochiq Jabrol alayhisalomga tushmadi, ishora qildi. Lekin Ibrohim alayhisalomga shuni ham o'zi kifoya qildi. Qaysinimiz qila olamiz? Agar mo'g'limni mulkini Alloh yo'lida sadaqa qilib olsa, kim qila oladi? Farzandini olib chiqib so'y desa, kim qila oladi buni? Kishini iymoniga qarab imtihon tushiradi. Shunday bir so'zlar bor islomda. Iymoniga qarab imtihon keladi. Demak, Ibrohim alayhisalomning iymoni inna Ibrohima kana umma. Ibrohim bitta o'z ummatida deydi. Bitta o'zi bo'lgan ummat bo'lgan. Demak, imtihonni ham qanaqasi kelgan? Eng og'ri kelgan. Shuning uchun biz vahima qilmaylik. Bizga Alloh o'lingni so'y, mol dunyoni xudoga sadaqa qil demaydi, chunki biz ko'tar olmaymiz bu birodarlar. La yukallifullohu nafsan illa wusaha. Alloh insonni toqati ko'tarmaydigan narsaga hech qachon buyurgan emas, taklif qilgan emas. Shu 5 vaqt namoz o'qimasa ham katta gap. Ko'zimiz o'tib ketyapti turib, yerga ovozi ham katta gap. Savdoda 4 ta noniga shu bir yolg'on gapirsa ham katta gap. Demak, bizni imonimizni imtihonda, kelajak imtihondan bilsak bo'ladi kimligimizni. Narximizni birodarlar. Ibrohim alayhisalom o'g'liga keldi oldiga, aytdi: "Ey o'g'ilcham", dedi, "men sizni tushimda so'yayotganligimni ko'rdim. Nima deysiz shunga?" dedi. Sho'rinichi mulohaza bor. Ha, nimaga maslahat solyapti? Otasi masidi-yu. Ha, o'g'layotganda kelib turib shunday so'yib qo'ysa, Allohning buyrug'ini bajargan bo'larmidi? Ish pishamidi? Ya'ni kimdan so'rayapti? Imtihonni ko'ryapmizmi birodarlar? Biz hozir bir kayfiyatimiz shoh shakli, tabassum qilib o'tiribmiz-ku, jinday bir mulohaza qiladigan bo'lsa, yig'laydigan narsa bu. Tasavvur qiling, yaxshi ko'rgan bolangizga Alloh sizga shunday buyruq bersa-ki, so'yasan bolangni. Beriyor demayapti, ehtimol yashab ketar bir yerda. Tashakkur demayapti, ersal omon qolib. Qo'ling bilan so'y deyapti Alloh. Kim ko'tar oladi buni? Kishini iymoniga qarab imtihon kelmaydimi? Agar tijoratingizda yolg'on gapirmasdan savdo qilishlik shart kelayotgan bo'lsa, demak, toqatingiz ko'tarar ekan Alloh shuni qo'yyapti. Qani? Olchi demasiding. 5 ma namozga chidamasiding, gaplab qolding. Bu iymon shunaqa ekanki, musulmonda da Rasululloh sollallohu alayhi vasallam, iymoni bugungi holati kechagi holatidan yaxshi bo'lishi kerak. Ertangi holati bugungisidan yaxshi bo'lishi kerak. Nima bo'lib turish kerak? Namoz o'qishlik musibatida, qiyinida mustahab qilishlik.
Ha, xudo oshki namoz o'qilgan bo'lib qoldingiz. Nafs ko'nishdi, bu yerda to'xtalmaydi. Yana bir qadam bosiladi. Kechasi turib namoz o'qishga odatlash kerak. Unga ham o'rgatdingiz. Unga ham ko'nishdi. Endi imtihon emas u. Organizm nima oldi? Ko'rib oldi. Ko'zni tiyishni o'rgandingiz. Keyingisiga o'tish kerak. Musulmon odam turmaslik kerak joyida. Shuning uchun Rasululloh aytdi, mo'minni bugungi kuni kechagidagi bo'lmasligi kerak. Va ertangi kuni bugungidagi bo'lmasligi kerak. Nimaga maslahat qildi? Xulosa shuki, birodarlar, musulmon ota savob qilishlikda farzandini ham sherik bo'lishini xohlayapti. Buyruq kimga buyurilgan edi? Ibrohim alayhisalomga buyurilgan edi. Ya'ni men shu ishni qilmoqchiman, savobga sherik bo'lasizmi, deyapti. Qola ya abatif almatu umar satajiduni inshaalloh minas sobirin. Parvardigor, Allohning marhamati bo'lsin bu kishilarga. Otajon dedi, buyurilgan ishni qiling dedi. Inshaalloh meni sobirlardan topasiz dedi. O'zida bor bo'lgan sifat, sabr degan sifatni men gapga tishda beraman demayapti, nima deyapti? Alloh xolasa sabr ekanligini ko'rasiz deyapti. Biz aniq bilamiz, uyda turib qab beraman senga. Bu javob men. Men aytdim, nashim bo'ladi, bo'ladi. U cho'ntagidagi puli, bilagidagi quvvatiga emas, o'zida bor bo'lgan sabr degan sifatni ham Alloh bermasa bo'lmaydi. Inshaalloh meni sabrligimni ko'rasiz demadimi? Mana shu kalimada ulamolar aytadi, Alloh bilan bo'lgan odobni mukammal cho'qqisi ko'rinishi bor deyiladi. Hatto inson o'zidagi sabr degan sifatni kimga nisbatlayapti? Alloh bermasa biz bitta tupurgimizni ham yutolmaymiz akalar. Shunday emasmi? Tupurgimizni yutolmaymiz. Endi nimalarga suyanib, nimalarga ishonib, nimalarda g'am qilib yashayapmiz? Aytdik, suhbatni boshida Alloh iymonni beribdi, olib qo'yishi ham mumkin ekanmi? Birodarlar, shukr qilaylik iymonga. Ibrohim alayhisalom o'g'liga aytgani yo'q edi. Menga Jabroil vahiy qildi, olib keldi demadi. Tush ko'rdim dedi. Tushimda so'yayotganimni ko'rdim dedi. Endi qarang, bu sher bo'lgan Ibrohim alayhisalomda bolasi nima bo'ladi? Sher bo'ladi-da. Ey dada, to'xtang. Ha, bu ochiq vahiy kelmabdi-yu. Ha, bu tush ekan-da, bir basirab qolgan endi usta. Demagan ekan. To'xtang, bir Jabroil ochiq aniq vahiy olib kelsin, keyin gaplashaylik demagan ekan. Chunki otasi ikkilanmadimi? Bunaqa otani bolasi ham bo'lmaydi. O'shuning uchun qurib ketgurdi bolasi, unda bo'lsang, bunda bo'lsang deb bolalarimizni bir itob ma'lumot qilayotgan paytimizda chichi insof qilaylik. Uch litrli bonkaga yong'oq bilan to'g'risangiz nima to'ladi? Yong'oq. Uch litr yong'oq bo'ladi. Qoqini tashlasangiz uch litr. Endi nimani tashlayapmiz biz bolalarimizni xalqumiga? Ruhoniyatiga. Nima bilan to'g'rizyapmiz? O'shuning uchun aytyapti sahobalar payg'ambarlari, biz dunyoda sog'iga chidaymiz, lekin harom luqma olib kelmang, jahannamga chidamaymiz deyapti. Biz obosinglar bo'ldi. Shuni emasmi? Birodar haqqi, u teshib chiqishligi, subhanalloh, o'zi birodar haqqini yeyishdan, teshib chiqishdan qo'rqib deyamiz. Shuni emasmi? Bir teshib chiqadi deymiz, teshib chiqmasin deb turma qilamiz, birodar haqqini yemaymiz. Yo'q akalar, Allohdan qo'rqib turib yemaslik kerak emasmi birodar haqqini? Inson qanchalik ilmli, iymonli, taqvoli, bir ilm polvon bo'lmasin, g'ururlanmasin. Ilmiga, bu qo'lidagi narsaga suyanmasin, faqat Allohga suyansin. Insha Alloh desin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga yahudiylar kelishdi. Ey Muhammad, sen payg'ambar bo'lsang, bizga 3 ta narsani ayt. Ashobul Kahf aytib ber nimaligini, Zulqarnayn aytib ber va ruh haqida aytib ber dedi. Rasululloh nima dedi? Ettaga kelinglar, ettaga beraman dedi. Nima bo'ldi? Vahiy to'xtab qoldimi? Nima demoq orqasidan? Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika ghadan illa an yasha'a Alloh wa zkur robbaka idza nasit. Esimizdan chiqarib qo'yamiz ekanda, chunki payg'ambarimizga aytyapti, esdan chiqarib qo'ysiz, zikr qiling deyapti. Demak, inson esdan chiqarib qo'yar ekan. Biror ishni qilmoqchi bo'lsangiz, ey Muhammad alayhisalom, ettaga menga qilaman demang. Agar Alloh xohlasa shunday bo'ladi deng.
Parvardigoringizni zikr qiling agar esdan chiqarib qo'ysangiz dedi. Kishi doim zikrda bo'lishi kerak. Doim Allohga suyanishli kerak. Ota-bola buyruqni bajarishi kerak. Ismoil alayhissalom. Ismoil alayhissalom mana shu narsa sal odob bilan ishlasa yaxshi bo'ladi birodarlar. Buyruq Ibrohim alayhissalomga bo'lgan edi. Lekin buyruqni bajarishlikda o'g'lini Ismoilni ehtimomini qarang. Otajon dedi, meni so'yayotgan paytingizda ko'zini yerga qarating dedi. Toki ko'zim ko'ziga tushib ketib, otalik mehri sizni meni so'yishlikdan, Allohga buyruqni bajarishlikdan to'sib qo'ymasin. Buyruq kimga bo'lgan edi? Ibrohimga ham, o'zi innamay turgan ham yetadi, o'zi demadi, demayapti. Parvardigoriga otasi osiy bo'lishligidan ehtiyot bo'lyapti. Yuzini yerga qarating deyapti. Ko'zim ko'ziga tushib meni to'xtab qolmay so'yishlikdan. Haqiqatan Ismoil alayhissalomni oyoq qo'lini bog'lab yerga yotqizdi. Yotqizdi va pichoqni tomog'iga qo'yib tortdi. Falamma aslama va tallahu lil jabin. Peshonasini yerga qo'ygandan keyin, pichoq tortgandan keyin kesmadi. Otajon qattiqroq bo'lsang, shu diyabi dedi. Uchini sayin dedi. Saymadi. Akalar, o't kuydirmaydi. Pichoq kesmaydi. Biroq vahima qilib qo'rqsa, uni musibat sizga yetmaydi. Birosi yomonlikni ravo ko'rsa, Alloh xohlamasa bo'lmaydi. Abdulloh ibn Abbosda 10 yashar bolani payg'ambarimiz otni orqasiga 3 yashirib olib o'rgatyapti. "Ey bolam," deyapti. "So'rasangiz Allohdan so'ring," deyapti. "Suyansangiz Allohdan sizga suyaning. Yordam so'rasangiz Allohga o'zingiz iltijo qiling," bilin deydi. Butun ummat deydi. Sizga yomonlik qilaman deb jamlanib turgan bo'lsa, hech narsa qila olmaydi ular, agar Alloh xohlamagan bo'lsa. Va biling, butun ummat sizga yaxshilik qilaman deb tursa, xursand ham bo'lib ketmang deydi. Ko'nglimiz tog' bo'lib ketadi-yu, biroq ikkita narsani va'da qilib qo'ysa. Rufiyatil aqlam va juffatis suhuf. Sizni hayotingizda bo'ladigan yaxshi yomon ishni yozgan qalam ko'tarildi, u varaqlar nima bo'ldi? Quridimi? Xo'p, qani iymonimiz unda bizi? Val qodari xayrihi va sharrihi minalloh taolo deymiz, 7 ta shartidan bittasi. Allohga, farishtalarga yaxshilik ham, yomonlik ham Allohdan deymiz-ku. Sen bilan bo'lmaganimda shuna bo'lmasin deymiz. Yaxshi ham seni gapinga kirganim, yaxshi ham ana qilib qo'yganim, birodarlar, o'zimizga to'ngamayapmizmi bu narsani? Pichoq kesmaydi, o't kuydirmaydi. Enavola sorson bo'lib ko'chada qolmaydi agar Alloh xohlamasa. Hech kim xor qila olmaydi, hech kim aziz qila olmaydi agar Alloh xohlamasa. Halamma aslama va tallahu lil jabin. Ukkovi taslim bo'lib musulmon bo'lgach deyapti Alloh. Endi nima ular musulmon emasmidi Alloh? Musulmon edi. Lekin mana shu ishdan keyin ularni imtihon qilishga hojat qolmadi. Bu jonini ayamayapti, bu bolasini ayamayapti. Demek, bundan artık imtihan bu muydu? Özünü, balasını soğuşluk derecesi yapar yaptı mı? Parvardigarı razılığı. Başka imtihan diker yaptı. Üçüncü bıçak kesmedi yok. Keskenden bolardı. Göç bolardı, kan bolardı, suya göllardı. Allah ki bunun kereği var mıydı? Allah ki bu ülkeli bandasından takva kereği de. Şunu bilmek şeydi. Bandaların akıllı ülkelesi zahir kılıçtı. Kürsat işte. Taslimde Allah da Allah gördü bolardı. Mükafat tıkarayım. فَنَادَيْنَهُ اَنْ يَا اِبْرَاهِيمُ قَدْ صَدَّقْتَ الرُّؤْيَا اِنْ وَاِنَّكَ ذَلِكَ نَزِّ الْمُحْسِنِينَ Unga nido qilindi. Parvardigor nido qildi. Ey İbrahim, tushingizni amalga oshirdingiz. اِنَّكَ ذَلِكَ نَزِّ الْمُحْسِنِينَ اِنَّ هَذَا لَهُوَ الْبَلَاءُ الْمُبِينُ Biz muhsin bo'lgan bandalarimizni mana shunday mukofotlaymiz. Albatta bu Ibrohimni sinalgan mana shu imtihon ochiq balo edi deyapti Alloh. Shu balodan ham o'tdi. Endi boshqa bundan ortiq imtihon bo'lmaydi. O'zingni qurbon qil deganda nima qildi? Bolangni so'yganda nima qildi? So'ydi. Tarixdagi eng katta imtihon, ochiq balo, buyuk sinov shu edi. Agar Alloh buyursa, mol dunyoni hammasini ifo qilib yubordi. Kim qala oladi? Agar farzandingni qurbon qildasa-chi? Agar bu bola 85 ta yilda ko'rilgan bitta bola bo'lsa-chi?
Agar Alloh shu bolani qo'ling bilan so'y desa-chi, kim chidoladi bunga? Ibrohim Halilulloh chidadi. Ittahada Alloh Ibrohima Halila dedi Alloh. Alloh Ibrohimni nima qildi? Do'st qilib tanlab oldi. Ibrohim Allohni do'stim degani yo'q. Alloh tanlab oldi. Halilur Rahman. Qancha son-sanoqsiz odamlar kelib ketyapti, shundan bitta Ibrohimni nima deyapti? Meni do'stim deyapti. Subhanalloh, Allohning do'sti. Shunga loyiq bo'lgan kishi. Yana bu buyruq qanaqa edi? Primol vahiy bilan keldimi? Nima bo'ldi? Ishora bo'ldi. Ishora bo'ldi. Demak, vahiy bo'lganini ham bajaradi. Chunki ishora bo'lganda bajaryaptimi? Men de bu tush ko'rib qolgan, bir dona ko'rgan bolamni so'yamanmi degani yo'q, birodar. Ibrohim o'tga tashlanganda vafo qildi. O'g'lini qurbon qilganda vafo qildi. Alloh shuni qurishda vafo qildi. Mol dunyosini vafo qildi. Ibrohim alayhissalom boy bo'lgan. Ba'zi rivoyatlarda endi Alloh alam qo'ylarini haydayotgan iti 12 mingta bo'lgan ekan. Iti qo'y emas. Har bittasining bo'ynida 5 kilolik tilladan halqa bo'lgan ekan, rivoyatlar bor ekan. Lekin nima bo'lganda ham qo'lida dunyosi ko'p bo'lgan. Bu dunyosi Allohga ibodat qilishidan nima qilmagan? Subhanalloh, qiyomatga borganda bir odam men pulim ko'p edi desa, Ibrohim alayhissalom, Sulaymon alayhissalom pesh qilinar ekan. Shuncha mi puling ko'p edi? To'smoqdi buni ibodatda. Ha men kasal edim desa Alloh taolo Ayyub alayhissalom pesh qilar ekan, 18 yil qurtayganmidi badaningni. Shunda ham bir marta shifo berdi so'ramagan Ayyub alayhissalom. Hamda aytavergan. Otam chatag'idi desa, Ibrohim chalimni oting. Bolam chatag'i desa, Nuh chalimni deb oling, bola, qofirni oting. Ayolim chatag'i desa, Lut alayhissalom ayoli pesh qilinar ekan. Kambag'al edim desa, Iso chalik kambag'almi deng. Yaxtagidan boshqa hech narsasi bo'lmagan. Lekin Allohga ibodat qilishdan to'smagan. Hech kimga qiyomatda hech qanday bahona u payg'ambarlarga hayotdan qarasangiz, hammasi o'rta bor, inson tabaqasidan. Sahobalarga qarasangiz ham hamma tabaqasi bor. Demak, hech kimga Allohning huzuridan mo'mindir. Fanadaynahu bizibhin azim. Buyuk bir qurbonlikni unga fido qildik, berdik. Osmondan ovoz eshildi. Ibrohim alayhisalom qaradi, Jabroil bir qo'chqorni yetalab kelayotganligini ko'rdi. Abdulloh ibn Abbosdan rivoyat qilinadi. Qo'chqor jannatda 40 yil boqilgan edi. Rangi oq edi, ko'zlari keng va shoxlari bor edi. Ibn Zabihayn ikkita qurbonlikni bolasi deyilganda Muhammad alayhisalom nazar tutiladi. Birinchi otasi Ismoil alayhisalom qurbonlik qilindi, qoldi. Abdul Muttolib o'g'li Abdulloh tanishi oxiriga tug'iladigan bolani qurbonlik qilaman deb niyat qilib qo'ydi. Tug'ilganda bu fikrdan qatib 100 ta tuyani so'ydi. Ikkita otasi qurbonlikka atalyapti payg'ambar sollallohu alayhi vasallamni. Ismoil alayhisalom Allohga mana shunday hadiya qurbonlik qilindi. Musulmonlar yilda bir hajga to'planib, Ka'batul atrofida qurbonlik qilishligining ma'nosi shuki, Parvardigoro biz ana shu seni do'sting bo'lgan Ibrohimni yo'lidamiz. Ya'ni o'zini o'g'lini so'yishidan ham, seni rozi qilishi yo'lida o'zini o'g'lini so'yishidan ham to'xtamagan banda Ibrohimni yo'lidamiz. Parvardigoro, bizlarni Ibrohim alayhissalomning millatida yashashlikka muvaffaq qilding va ana shu millatda jonimizni olgan degan ma'no bo'ladi. Parvardigoro, biz moli dunyomizni sarflab, o'zimizni jonlarimizni tavakkalga qo'yib, seni diydor, seni Parvardigoringni, Parvardigoringga ziyoratga keldik degan ma'nomiz bo'ladi. Har bir odam hajga borib o'ziga kelgan narsani topib keladi. Shunday emasmi? Demak, insoniyat tarixidagi imtihonlarda, balolarda eng og'iri Ibrohim alayhissalomning boshiga tushdi. Uchala holatda ham Allohga tavakkul qildi. Bitta xotini Allohga tavakkal deb ketuvdi, Alloh saqladi zolimni qo'lidan. Ikkinchi xotini Xob deb Makkada qoluvdi, Alloh taolo Makkani shahar qilib qo'ymadi. Ibrohim alayhissalom o'zi Allohga tavakkal qiluvdi. Ismoil alayhissalom Allohning buyrug'iga labbay deydi, pichoq kesmadi, o't kuydirmadi. Birodarlar, biz Allohga bo'lgan suyanishimiz, Allohga bo'lgan ishonchimiz, Allohga bo'lgan e'timodimiz, cho'ntagimizdagi bo'lgan pulga e'timoddan farqi bo'lishi kerak.
Çünkü hiç kim Allah izin vermese ondan kımılışı ki kaldırmaz. Subatımızın ahirada İbrahim Aleyhisselam'ın duasını kaytaramız hamamız. Ot kere hızlıyken payetliyge. Bismillahirrahmanirrahim. Hasbunallah. Ve ni'mal vakil. Hasbunallah. Ve ni'mal vakil. Bizi işimiz Allah'ta kuruldu ve ne kadar büyük zor. Bu oldu. Gam kalmasın kalpte şundan ki. Allah'ta etkeni bulandı. Subhan rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiu alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa sunnatik. Sallallahu ta'ala ala khayri khalqi Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Rahmatullahi.